aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing As asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugun biz diskret tasodifiy miqdorning o'rta qiymati yoki kutilmasini topishni o'rganamiz bizga ushbu tasodifiy miqdor berilgan bo'lsin u hafta davomidagi mashg'ulotlar sonini bildirsin va u quyidagicha qiymatlari va ularga mos ehtimolliklar bilan berilgan bo'lsin haftada umuman mashg'ulot yo'qligi ehtimolligi 0.1 butun o'ndan birga teng bo'lsin hafta davomida bitta mashg'ulot bo'lish ehtimolligi nol dan 15 ga teng ekan hafta davomida ikkita mashg'ulot bo'lishi ehtimolligi nol butun o'ndan to'rtga teng ekan uchta mashg'ulot bo'lishi ehtimolligi nol butun yuzdan yigirma besh ekan va to'rtta mashg'ulot bo'lishi ehtimolligi nol butun o'ndan bir deb berilgan birinchi navbatda shu tasodifiy miqdor diskretmi yoki uzluksizmi shu savolga javob bersak yodimizda bor uzluksiz deb biz e, biror bir oraliqdan qiymat qabul qiluvchi miqdorlarni tasodifiy miqdorlarni uzluksiz deb atar edik bu yerda esa ko'rib turganimizdek alohida qiymatlar qabul qiluvchi tasodifiy miqdor berilgan ekan bunday tasodifiy miqdorlarni biz diskret deb atar edik keling yozib qo'yaylik bu tasodifiy miqdorimiz diskret ekan diskret diskret tasodifiy miqdorlar uchun ularning o'rta qiymatlari yoki kutilmasini topish uchun biz har bir qiymatini unga mos ehtimollikka ko'paytirishimiz kerak va natijalarni qo'shib chiqishimiz kerak belgilanishi bunday bo'lishi ham mumkin yoki grek alfavitidagi mu harfini ishlatsak myu indeksida x deb yozsak ham bo'ladi keling yozib chiqamiz demak biz qiymat nolni ko'paytiramiz unga mos ehtimollikka uh, nol butun o'ndan birga ya'ni ushbu qiymatni unga mos ehtimollikka ko'paytirdik qo'shamiz keyingi qiymatimiz bir va unga mos ehtimollik nol butun yuzdan o'n beshga teng yozamiz bir ko'paytirilgan nol butun yuzdan o'n beshga keyingi qiymatimiz ikki va unga mos ehtimollik nol butun o'ndan to'rt qo'shamiz ikki ko'paytirilgan nol butun o'ndan to'rtga keyingi qiymatimiz uch va unga mos ehtimollik nol butun yuzdan yigirma besh demak ushbu qiymatlarni qo'shamiz uch ko'paytirilgan nol butun yuzdan yigirma beshga qo'shamiz keyingi qiymatimiz to'rt va unga mos ehtimollik nol butun o'ndan bir to'rt ko'paytiramiz nol butun o'ndan birga endi hisoblab chiqsak nol ko'paytirilgan ixtiyoriy songa bu nol bir ko'paytirilgan nol butun yuzdan o'n beshga bu nol butun yuzdan o'n besh ikki ko'paytirilgan nol butun o'ndan to'rtga bu nol butun o'ndan sakkiz uch ko'paytirilgan nol butun yuzdan yigirma beshga bu nol butun yuzdan yetmish besh va to'rt ko'paytirilgan nol butun o'ndan birga bu nol butun o'ndan to'rt hammasini qo'shib chiqsak demak nol butun yuzdan o'n besh qo'shamiz nol butun o'ndan sakkizni qo'shamiz nol butun yuzdan yetmish beshni va nol butun o'ndan to'rtni javobimiz beshga beshni qo'shsak o'n bir dilda birga birni qo'shsak ikki ikkiga sakkizni qo'shsak o'n o'nga yettini qo'shsak o'n yetti o'n yettiga to'rtni qo'shsak yigirma bir bir ikkisini bu yerga yozamiz vergul qo'yamiz demak javobimiz ikki butun o'ndan bir ekan ya'ni ushbu tasodifiy miqdorning o'rta qiymati yoki kutilmasi ikki butun o'ndan birga teng endi nimaga butun son emas degan savolga javob berishimiz uchun biz bir hafta haqida emas balki o'n hafta haqida gapirsak o'n hafta davomida biz o'nni ikki butun o'ndan birga ko'paytirsak bu yigirma bir chiqadi yoki yuz hafta davomida yuzga ko'paytirsak ikki yuz o'n chiqadi ya'ni o'n hafta davomida o'rtacha yigirma bitta mashg'ulot bo'lishi kutilmoqda yoki yuz hafta davomida ikki yuz o'nta atrofida mashg'ulot bo'lishi kutilmoqda degani mana biz siz bilan diskret tasodifiy miqdor uchun o'rta qiymat yoki kutilmani topishni o'rganib oldik